Assalomu alaykum, qadrdonlarim, sizmisizlar? Bugun sizlarga bir metaforani tushuntirib beraman. Juda zo'r metafora, to'g'risini aytsam. Hamma aytgan mumkin emas deb, demak mumkin emas. Mana shunaqa metafora bor, buni o'zim tushungancha aytib beraman. Buni Ayazan gapirgani, Shabudinov kitobda ham o'qib chiqdim. Birinchi sizlarga bitta eksperiment haqida aytib beraman. Ana undan keyin uni jiddiy tahlil qilib beraman. Eshiting. Olimlar bu hayotda realni bo'lgan narsa, bu realni bo'lgan narsa bir to'rttami beshta maymunni bitta qafasga o'tkazishgan. Qafasga o'tkazib tepasiga banan ilishgan. Banan ilishganda hali maymunlar endi bananga tortamasa tepasini duffa suv quyib yuborishgan hammasini. Keyin to'xtashgan. Keyin maymun yana bananni olaman deb intilsa tepasiga yana bitta suv quyib yuborishgan. Yana olaman desa yana suv quyib yuborishgan. Oxir oqibat haligi suv 3-4 marta tashlamagandan keyin maymunlar bananga intilmay qo'yibdi. Hozir intilsam yana suv sepishadi deb. Keyin debdi, davay debdi, endi eksperiment qilishdi. Ana shu 5 ta maymunni ichiga bitta yangi maymunni qo'shishibdi. Yangi maymunni qo'shganiga yangi maymun endi hali bananga tortinaman desa haligi 5 ta maymun haligini ushlab olib uribdi ham. Tortinma bananga, mumkin emas. Tushunyapsizmi? 5 ta banan haligi maymun 5 bittani yo'l bittaga to'siqlik qilibdi, tepaga uni berishga. Undan keyin nima qilishdi? Yana bitta maymunni qo'shishdi. Уже 7 ta maymun bo'lyapti. Yana bitta maymunni qo'shishsa, keyin endi 5 ta emas, endi 6 ta maymun hali bitta maymunni do'pposlashni boshlabdi. Endi bananga chiqib olaman desa do'pposlashdi. Ishqilib bananni oldirishmayapti hali 7-siga. Sekin sekin bitta bitta qo'shishaverdi. Bitta bitta qo'shganda har safar shu narsa paydo bo'lishni boshladi. Oxir oqibat qafasni ichida 10 ta maymun bo'libdi. 10 ta maymun bo'lganiga endi eksperiment qilamiz turib, sekin sekin haligi birinchi 5 ta maymun bor, suv yegan maymun. Ashularni bitta bitta sekin olishni boshlashibdi. Olib qo'yib turib, endi 5 ta yangi maymun qoldi. Suv ko'rmagan. Suv ko'rmagan. Lekin kalta yegan maymunlar bor ekan. Kechikib bularni orasiga bitta yangi maymun qo'shaylik-chi, nima bo'lar ekan turib. Haligilarni orasiga yangi maymunni qo'shsa, hali maymunni urib tashlashibdi tepaga bananni talpinganda. Qarang, ya'ni hech qaysi birisi просто ularga boshida maymunlarga urushtirgan. Bu maymun mana mumkin emas deb beshtasi singdirgan, shu bilan keyingisiga har bittasiga singdirib borgan. Bu xuddi shunday bizni avloddan avlodga ham shunaqa narsalar bor. Kambag'al odam nimaga bu kambag'al odam farzandi ham kambag'al bo'ladi. Juda kamdan kam kambag'al odamni farzandi boyib ketadi. Asosan boyni bolasi doim boy bo'ladi. Nimaga? Chunki boyni bolasi o'sha biladida nima qilishdi. Kambag'allikka nima qilishdi biladi. Xuddi shunday metafora. Ya'ni men sizlarga buni tushunishni nima demoqchiman? Hozir siz biznes qilmoqchi bo'lsangiz, mumkin emas. Bo'lmagan gap. Biznesmen bo'lish uchun quloq kesar, kisavur bo'lishing kerak, aldoqchi bo'lishing kerak, yo yolg'on gapirishing kerak, yo kimdir yo naloyda aldashing kerak ishlarda. Bu ana shu pastdagi birinchi 5 ta maymunlar. Bir paytlar kimdirni aldaganini ko'rib qolishgan, bo'ldi, shu bilan hamma aldaydi. Biznesda agar rostgo'ylik biznesda yolg'on ishlatilsa, hech qachon man tepada bu haqida gapirganman, hech qachon biznes ko'karmaydi. Xo'p, yolg'on firislik qilib kimnidir aldab turib ham biznes qilib olishni boshlab yuborgan bo'lsa ham, bir kun kelib ana shu odam sini shunday shunaqa sinadi, keyin ko'tarilishi qiyin bo'ladi. Chunki ishonch bo'lmaydi. Xuddi shunday. Siz biznes boshlamoqchi bo'lsangiz, sizni atrofingizdagilar, do'stlaringiz aytishni boshlaydi. Ey, bo'lmagan gap, biznes qilib bo'lmaydi. Sen nima anglayapsan? Xuddi man sizlarga kechagina gapimni aytganman-ku. Man ota onamni hajga jo'nataman, xudo xohlasa moshinalar olaman, mali bu anaqalar mingim kelyapti deganda manga ham bo'lmaydi, ahvolingni qara, o'z g'ish quyyapsanu deyishgan manga. Mana o'sha deyishgan, man просто ularga ishonishni boshlamagan ham, man просто harakat qilishni boshladim, mana xudoga shukur erishdim, jo'natdim, moshina ham oldim, biznes ham qilyapman, xudo xohlasa rivojlanyapman. To'g'risi, ya'ni o'sha qobiqdan chiqing. Yana bitta zo'r misol bor, sizlarga hozir aytib beraman. Bitta o'quvchi, bu student bola ekan, bu hayotda bo'lgan voqea, student bola ekan, juda ham darsda, nima deydi, darsdan keyin borib bitta joyda ishlar ekan. Kunduz o'qishda, kechasi ishda pul topar ekan-da endi o'zi uchun. Bilasiz, talaba bo'lish. Men talaba bo'lmaganman, lekin ko'p eshitgan bu narsa haqida. И shunday bo'lgan ekan, darsga kelganda, matematika darsiga kelganda, arifmetika darsiga kelganda, haligi bola charchagandan uxlab qolgan ekan. Pulab bo'lib, haligi darsdan chiqish kerak bo'lganimda ko'zini ochganda nimada doskada 3 ta misol bo'lgan. Uy vazifa mana shu bo'lsa kerak, shunday 3 ta misolni yozib uyga ketgan. Uyga ketib, keyingi darsga kelguncha haligi 3 ta misolni
aylanib buqilib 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 rosa izlanib kitoblarni kutubxonalarni topib turib turib ikki olmaslik uchun yaxshi o'qish uchun hali uchta misolda ikkitasini yechib ketdi. Ikkitasini zo'rg'a bir baloqila eplab sulab yechib kelgan ekan. Keyin darsga o'tirilganda darsga ketayotgan paytda ustoz zo'r amalay vazifani to'liq bajaralmadim. Men berilgan uchta misoldan faqat ikkitasini yecha oldim xolos, qolgan bittasiga hech qanaqa nima topolmayapman misol talabani deganda o'qituvchisi og'zi ochilib qolgan ekan. Nimaga? Chunki u uchta misol dunyoda hali yechilmagan misol deb yozgan ekan. Tushunyapsizmi? Ustoz uni dunyoda uchta yechilmagan misol bor, hali javobi yo'q misol deb turib uchovini yozgan ekan. Bu bola prosta uxlab qolganligi uchun ana shuni misolni yechimi yo'qligini eshitmaganda, agar u bola ham bu misolni yechib olmaydi deganda bu bola izlanmaganda. Bu prosta bu bola shu misolni yechib baho olishim kerakdir ana shuni. Shunday borgan kutubxona adam bag'dan izlab topib misolni yechgan. Xuddi shunday. Harakat qiling. Oldingizda atrofda do'stlaringiz, qarindoshlaringiz kerak bo'lsa, to'g'risini ota-ona ham gohida to'sqinlik qilishni boshlaydi. Mana shogirdlarning bittasi biznes qilaman deyapti, lekin ota-onasi bo'lmaydi. Moyka biznesini qilaman deyapti, moyka biznesi bo'lmaydi. Bo'lmagan gap, bu ish yurmagan. Qanday yurmasligi mumkin? Dunyoda har kuni mashina ko'payyapti. Mashina tixili ketyapti borgan sari. Probkalar hosil bo'lyapti. Mashina ko'paygandan keyin uni yuvishga talab ko'payadi. Talab ko'paygandan keyin qanday qilib bu biznes bo'lmasligi mumkin? Ko'ryapsizmi? Bu ota-onaga ularda ota-onasidan qo'yilgan metafora. Bu biznes bo'lmaydi, bo'lmagan ish. Ota-onangiz ham kerak bo'lsa payti kelganda qiyinchilik qiladi, lekin harakat qilib siz ota-onangizga natijani ko'tarsangiz, keyin sizda ota-onangiz tomonidan sizga ishonch paydo bo'ladi va sizning harakatingizga ota-onangiz ishonishi. Menda ham shunaqa bo'lgan. Men biznes qilayotganimda ota-onam unashmagan, to'g'ri tushunishmagan, tushuntirishim qiyin bo'lgan mana narsani. Xudo xolasa dada zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi. Qarab turing, jinchi menga imkon berdi, imkon beradi. Mana imkonni berishdi, mana o'zlari rohatini ko'rishyapti. Xuddi shunday. Harakat qiling, o'ylanmang. Yo'l